Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Kanalimizga xush ko'rdik. Mana bugungi videomizda men sizlarga 1 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimiz uchun mana shunday issiqqina pinetkaning tug'ilishini ko'rsatmoqchiman. Pinetkamizning tag qismi 2 qavatli bo'ladi. Xohlasalaring 1 qavatli qilib to'qishlaring ham mumkin. Bo'yiga 12 sm. Mana demak, sizlar to'qishni xohlovchilar bo'lsa, birgalikda men bilan to'qishlar mumkin. Mana bu pinetkani to'qish uchun bizga 2 xil rangdagi ip kerak bo'ladi. Mana qolgan iplarim bor edi. Mana shu ipdan foydalanib to'qiyman. Va har doimgidek 3-chi raqamli kruchok. Bu 100 gramlik ipdan 300 metr ipim ingichkaroq. Demak, to'qishni boshladik. Har doimgidek birinchi pinetkamizning tag qismini to'qib olamiz. Buning uchun hozir 18 ta zanjir to'qib olishimiz kerak bo'ladi. 1 2 3 4 17 18 ta zanjirlarni to'qidim. Endi birinchi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun 2 ta zanjir to'qiladi. Endi o'rtadagi mana shu 2 ta zanjirni tashlab 3-chi zanjirimiz ichidan biz 2 ta bir nakilli ustunchalarni to'qishimiz kerak bo'ladi. Mana bitta, xuddi mana shu 3-chi zanjirimiz ichidan 2-chi bir nakilli ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz mana. Endi mana bu har bitta zanjirlarimiz ichidan biz bittadan bir nakilli ustunchalarni to'qib olamiz. Bu ustunchalarimiz soni 16 ta bo'lishi kerak. Mana hozir 2-chi ustunchamizni to'qidim. Keyingi zanjirimiz ichidan 3-chi ustuncha. Keyingisidan 4-chi ustuncha. Keyingisidan 5-chi ustuncha. Qatorimiz oxirida bitta zanjir qolguniga qadar mana shu tarzda to'qishni davom ettiramiz. 15 va 16-chi ustunchamizni to'qib qo'yamiz mana. Mana birinchi yon tomonda 16 ta ustunchalar to'qib olindi. Endi qator oxirida bitta zanjirimiz qoldi. Mana shu zanjirimiz ichidan biz 5 ta nakilli ustunchalarni to'qib chiqaramiz. 1 xuddi mana shu zanjirimiz ichidan 2-chi ustunchamizni to'qiymiz. 3-chi ustuncha 4-chi ustuncha va 5-chi ustuncha. Mana. Endi bu 2-chi yon tomonida ham har bitta zanjirlarimiz ichidan bittadan nakilli ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Bu ustunchalarimiz soni ham 16 ta bo'lishi kerak. Demak, mana 1-chi ustunchamiz. Keyingi zanjirimiz ichidan 2-chi ustunchamizni to'qiymiz. 3-chi ustuncha 4-chi ustuncha 15-chi ustunchamiz va 16-chi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana ikkinchi tomonda ham yon tomonda ham 16 ta ustunchalar to'qib olindi. Endi mana bu qator boshida biz bitta zanjirimiz ichidan 2 ta nakilli ustunchalarni to'qib chiqargandik. Xuddi mana shu ustunchalarimiz tagidan biz yana 2 ta nakilli ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Mana birinchisini to'qidim. Mana 2-chi ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz mana. Qatorni ko'tarish uchun to'qigan 2 ta zanjirimizning 2-chisiga birlashtiruvchi betlar bilan bu qatorimizni birlashtirib qo'yamiz mana. Birinchi qatorni to'qib chiqdik. Endi 2-chi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir birinchi ustunchamiz ustidan biz 2 ta nakilsiz ustunchalarni to'qiymiz. 1, xuddi mana shu ustunchamiz ustidan yana bitta ustuncha. Keyingi ustunchamiz ustidan ham 2 ta nakilsiz ustunchalar to'qiladi. Bitta, xuddi mana shu ustunchamiz ustidan 2-chi ustunchamizni ham to'qib qo'yamiz. Demak, mana boshidagi 2 ta ustunchalarimizning har birining ustidan 2 tadan nakilsiz ustunchalar bilan to'qib chiqdik. Endi 7 ta nakilsiz ustunchalar to'qiladi. Har bitta ustunchalarimiz ustidan biz bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. 2-chi ustuncha 3-chi 4-chi
5-chi nakitsiz ustuncha, 6-chi va 7-chi ustunchamizni to'qidik. Endi o'rtada 2 ta yarim ustunchalar to'qiladi. Mana bitta 2 ta, mana 2 ta yarim ustunchalarni to'qiganimizdan so'ng endi 7 ta bir nakitli ustunchalar to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 ve 7-chi ustunchamizni to'qib chiqdim. Endi mana bu oldingi birinchi qatorda biz oxirgi zanjirimiz ichidan biz 5 ta ustunchalarni to'qib chiqargandik. Endi mana shu 5 ta ustunchalarimizning har birining ustidan biz 2 tadan nakidli ustunchalarni to'qib chiqamiz. Mana birinchi ustunchamiz ustidan ham mana 2 ta ustunchalarni to'qidim. Keyingi ikkinchi ustunchamiz ustidan ham 2 ta nakidli ustuncha to'qiladi. 3-chi ustunchamiz ustidan ham 2 ta nakidli ustunchalarni to'qiymiz. 4-chi ustunchamiz ustidan ham 2 ta ustunchalar to'qiladi. Va oxirgi 5-chi ustunchamiz ustidan ham 2 ta nakidli ustunchalarni to'qib qo'yamiz mana. Demak, endi bu aylana joyida ustunchalarimiz soni 10 ta bo'ldi. Endi bu ikkinchi yon tomoni ham xuddi mana bu birinchi yon tomonidek to'qiladi. Demak, biz hozir boshida 7 ta bir nakidli ustunchalarni to'qishimiz kerak bo'ladi. 1 har bitta ustunchalar ustidan faqat bittadan ustunchalarni to'qib boramiz. Mana ikkinchi ustuncha 3-chi 4-chi 5-chi 6-chi va 7-chi nakidli ustunchalarni to'qidim. Endi o'rtada 2 ta yarim ustuncha to'qiladi. 1 ta yarim ustuncha 2-chi yarim ustunchamizni to'qiymiz. Endi 7 ta nakidsiz ustunchalar to'qiladi. 1 2 3 4 5 6 7 ta nakidsiz ustunchalarni to'qidim. Endi qator oxirida 2 ta zanjir qoldi. Uzr, 2 ta ustunchalarimiz qoldi. Har bir ustunchalarimiz ustidan biz 2 tadan nakidsiz ustunchalarni to'qiymiz. Mana birinchi ustunchamiz ustidan ham 2 ta nakidsiz ustunchalarni to'qidim. 2-chi ustunchamiz ustidan ham 2 ta nakidsiz ustunchalarni to'qidim. Endi qatorni ko'tarish uchun to'qigan bitta zanjirimizning ichiga birlashtiruvchi petla bilan bu 2-chi qatorimizni birlashtirib qo'yamiz. Mana 2-chi qatorni ham to'qib chiqdik. Endi 3-chi qator. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir. Endi mana bu qatorimiz boshida 4 ta ustunchalarimiz bor. Mana shu 4 ta ustunchalarimizning har birining ustidan biz 2 tadan nakidli ustunchalarni to'qib chiqamiz. Mana birinchi ustunchamiz ustidan ham 2 ta nakidli ustunchalarni to'qidim. Keyingi ikkinchi ustunchamiz ustidan ham 2 ta nakidli ustunchalar to'qiladi. 3-chi ustunchamiz ustidan ham 2 ta ustunchalar va 4-chi ustunchamiz ustidan ham 2 ta nakidli ustunchalarni to'qib chiqamiz. Endi birinchi yon tomonida har doimgidek 16 ta ustunchalarimiz bor. Har birining ustidan biz faqat bittadan nakidli ustunchalarni to'qib chiqamiz. 2 3-chi 4-chi ustuncha
15 və 16-cı üstüncəmizni mənə toqub çıxdım. İndi aldınki qatarda mənə bu əylənəcəyədə üstüncələrimiz sonu 10-də bölgəndə. İndi yenə hər bittə mənə şu 10-də üstüncələrimiz üstüdən biz yenə 2-dədən nəkili üstüncələr bilən toqub çıxamız. Birinci üstüncəmiz üstüdən həm 2-də üstüncələr toquladı. İkinci üstüncəmiz üstüdən həm 2-də nəkili üstüncələrini toquyumuz. Üçüncü üstüncəmiz üstüdən həm 2-də üstüncə. Dördüncü üstüncəmiz üstüdən həm 2-də. Beşinci üstüncəmiz üstüdən həm 2-də üstüncələr toquladı. Altıncı üstüncəmiz üstüdən həm 7-ci üstüncəmiz üstüdən həm 2-də nəkili üstüncələrini toquyumuz. 1 2 8-ci üstüncəmiz üstüdən həm 2-də üstüncələr 9-ci üstüncəmiz üstüdən həm 2-də üstüncələr və axırki 10-cu üstüncəmiz üstüdən həm 2-də nəkili üstüncələrini mənə toqub çıxdıq mənə əylənəcəyədə. İndi 2-ci yan tamamında həm 16-da yekə üstüncələr toquladı. Hər bittə üstüncələrimiz üstüdən faqat bittədən üstüncələrdən toquyumuz. 1 2 3 4 15 və 16-cı üstüncəmizni toqub qoyamız. Qatar axırda 4 ta üstüncələrimiz qaldı. Hər bittə üstüncələrimiz üstüdən biz 2-dədən bir nəkili üstüncələrini toqub çıxıramız. Birinci üstüncəmiz üstüdən 2-də üstüncə. İkinci üstüncəmiz üstüdən həm 2-də üstüncə. Üçüncü üstüncəmiz üstüdən həm 2-də üstüncələr və axırki 4-cü üstüncəmiz üstüdən həm 2-də üstüncələr toquladı. Mənə qatarını qotarışın toquyan mənə bu 3-də zəncirimizin 3-cüsü gə birləşdirici bitlə bilən birləşdirib qoyamız mənə bu 3-cü qatar və axırki 4-cü qatarını toquyumuz. Qatarını qotarış üçün bittə zəncir. İndi 5-də nəkilsiz üstüncələr toquladı. 1 2 3 4 5-də 6-cı üstüncəmiz üstüdən biz 2-də nəkilsiz üstüncələrini toquyumuz. 1-də o da mənə şu üstüncəmiz üstüdən yenə 1-də toqub qoyamız. İndi mənə bu 1-ci yan tamamımızdan biz 22-də nəkilsiz üstüncələrini toqub çıxarmız. Hər bittə üstüncələrimiz üstüdən fəqat bittədən nəkilsiz üstüncələr toquladı. Mənə bu 3-cü nəkilsiz üstüncəmiz 4-cü 21 22-də nəkilsiz üstüncələrini toqudum. İndi keyingi mənə bu üstüncəmiz üstüdən biz 2-də nəkilsiz üstüncələrini toqub çıxarmız. Mənə 1-cisini toqudum. Bu da mənə şu üstüncəmiz üstüdən yenə 1-də toqub qoyamız. İndi ortada 10-da nəkilsiz üstüncələr toquladı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10-da. Mənə. İndi keyingi üstüncəmiz üstüdən biz yenə 2-də nəkilsiz üstüncələrini toquyumuz. 1-də. O da mənə şu üstüncəmiz üstüdən yenə 1-də üstüncə toqub qoyamız. İndi 2-ci yan tamamımızda həm 22-də nəkilsiz üstüncələr toquladı. 1 2 3 4
Bir, yigirme bir, yigirme iki. İndi keyingi mana bu ustunchamiz ustidan biz ikkita nakisiz ustuncha to'qiymiz. Mana birinchisini to'qidim. Xuddi mana shu ustunchamiz ustida yana bitta ustuncha to'qib qo'yamiz. Endi qator oxirida 5 ta nakisiz ustunchalar to'qiladi. 1 2 3 4 5. Qatorni ko'tarish uchun to'qigan mana bu bitta zanjirimizning ichiga birlashtiruvchi betlar bilan bu qatorimizni mana birlashtirib qo'yamiz. Mana oxirgi 4-chi qatorni ham to'qib chiqdik. Endi ipimizni qirqib olsak ham bo'ladi. Endi tag qismini biz hozir o'lchab ko'ramiz. Mana 12 santimetr chiqdi. Demek bir yoshgacha bo'lgan bolajonlarimizga to'g'ri keladi. Xuddi mana shu tarzda biz yana bitta mana shunday pinetkamizning tag qismini to'qib olishimiz kerak bo'ladi, chunki ikki qavatli qilib to'qiymiz. Xohlasalaring faqat bir qavat qilib to'qsalaring ham mumkin, lekin men ikki qavat qilib to'qiyman. Mana endi biz bu ikkala tag qismini birlashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Endi bu ikkala tag qismi qochib ketmasligi uchun mana bu o'rtasidan ham birlashtiruvchi betlar bilan birinchi to'qib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu o'rtasidan to'qiladi, mana bu ikkinchi tomonni ham mana bu o'rtasidan to'qib boriladi. Bizni tortib chiqaramiz. İkinci petlamızın hamını tortib çıkarıp oldum. Şimdi birleştiruvchi petla bilan to'qib qo'yamiz. Yana uchog'imizni bu orqa tomoniga orqa tomondan o'tkazib, ipni tortib çıkaramız. Ve birinci petlamız ichidan ikinci petlamızni çıkarıp olamiz. Mana to'qib chiqdim. Endi ipimizni qirqib olamiz. Va bu iplarimizni mana bu ichki tomoniga o'tkazib, yashirib qo'yamiz. Igna yordamida tikib olsalaring ham bo'ladi. Lekin men doim kruchok yordamida mana shunday birlashtiruvchi betlar bilan birlashtirib to'qib qo'yaman. Mana bunisini ham ichki tomoniga yashirib qo'yamiz. Endi hozir biz aylanasiga mana bu ustunchalarimiz ichidan birlashtiruvchi petlar bilan yana to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana bu birinchi tag qismi bilan ikkinchi tag qismining mana bu ustunchalari bir-biriga har doim to'g'ri birlashtirib to'qib borilishi kerak bo'ladi. Orada bu ustunchalarimiz qolib ketmasin. Demak, birlashtiruvchi petla bilan to'qib boramiz. Iloji boricha mana shu birlashtiruvchi petlalarimizni bo'shroq qilib to'qib boramiz. Mana birinchi ustunchalarimiz orasidan ipimizni tortib chiqaramiz va birlashtiruvchi petla bilan to'qib qo'yamiz. Endi mana bu tomondagi, keyin esa bu ikkinchi tomondagi ustunchalarimiz orasidan uchog'imizni kirgizib ipni tortib chiqaramiz. Ve birleştiruvchi petlar bilan to'qib qo'yamiz. Endi keyingi ustunchalarimiz
orasidan mana shu cho'g'imizni o'tkazib, ipimizni tortib chiqaramiz va birlashtiruvchi belgilar bilan to'qib qo'yamiz. Mana shu tarzda har bitta ustunchalarimiz ustidan orasidan kruchogimizni o'tkazib, birlashtiruvchi petlalar bilan birlashtirib to'qib olamiz. Bu petlalarimiz soni 72 ta bo'lishi kerak. Shunga ham albatta ahamiyat beringlar. Ustunchalarimiz soni, petlalarimiz soni 72 ta bo'lishi kerak. Aylanasiga hozir ko'rsatib o'tganimdek to'qib chiqasizlar. Mana aylanasiga birlashtiruvchi petla bilan to'qib chiqdim. Endi ipimizni qirqib olamiz. Bu petlalarimiz soni hozir aytib o'tganidek 72 ta bo'ldi. Demak endi mana bu ortiqcha ipimizni bu tomoniga o'tkazib yashirib qo'yamiz. Mana pinetkamizning tag qismi tayyor bo'ldi. Endi tepa qismini to'qiymiz. Tepa qismini to'qish uchun biz mana shu petlalarimiz ichidan ustunchalarni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana, demak, to'qishni biz mana bu joydan boshlaymiz. Mana. Petlamiz ichiga kruchogimizni o'tkazib, ipimizni tortib chiqaramiz. Va ikkita zanjir to'qiladi. 1 2. Xuddi mana shu zanjirimiz tagidan, xuddi mana shu petlamiz ichidan biz birinchi ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana bir nakli ustunchalar bilan to'qiymiz. Endi mana keyingi ikkinchi zanjirimiz ichidan, petlamiz ichidan kruchogimizni o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va ikkinchi nakli ustunchamizni to'qib qo'yamiz. To'qish jarayonida mana bu ipimizni yashirib ketamiz. Endi keyingi petlamiz ichidan biz yana kruchogimizni o'tkazib, ipimizni tortib chiqaramiz va 3-chi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingi petlamiz ichidan yana kruchogimizni o'tkazib, ipni tortib olamiz va keyingi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana bu birinchi qatorning to'qilishi sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Demak, har bitta mana shu petlalarimiz ichidan biz bittadan nakidli ustunchalarni to'qib chiqaramiz. Mana shu ustunchalarimiz soni 35 ta bo'lguniga qadar to'qib chiqasizlar, keyin esa biz mana bu o'rtada bitta ustunchamizni qisqartirib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, hozir biz 35 ta ustunchalarni mana bu o'rtasigacha to'qib chiqamiz. O'rtasigacha to'qib keldim. 35 ta ustunchalar bilan. Endi mana shu o'rtada bitta ustunchani qisqartirib olamiz. Demak, mana bitta nakit ilib oldim. Mana bu birinchi petlamiz ichidan ipni tortib chiqarganimizdan so'ng mana petladagi boshdagi ikkita petlamiz ichidan ipni chiqaramiz. Keyin esa oxirgacha to'qimaymiz. Bitta nakit ilib olamiz. Yonidagi petlamiz ichidan kruchogimizni kirgizib, ipni tortib chiqaramiz. Mana 4 ta petla hosil bo'ldi. Endi kruchogimizdagi boshidagi 2 ta petlamiz ichidan chiqaramiz ipimizni, keyin esa 3 tasi. Mana 2 ta petladan bitta ustuncha to'qib chiqarib oldik. Demak, bitta ustunchamiz qisqartirib olindi. Endi bu birinchi qatorda ustunchalarimiz soni 71 ta qoladi. Endi qator oxirigacha yana 35 ta ustunchalarni har doimgidek to'qib qo'yamiz. Har bitta mana bu petlalarimiz ichidan bittadan nakidli ustunchalar to'qib olinadi.
Qatar oxirigacha to'qib chiqdim. Endi mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimizning ikkinchisiga birlashtiruvchi betlar bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana endi bu ikkinchi qatorni biz bitta qabarg'i ustuncha, bitta yassi ustunchalar bilan to'qib boramiz. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir bitta nakit ilib olamiz. Demak, mana shu birinchi mana bu ustunchamiz orasidan endi bu ustunchalar mana bu ustunchalar ustidan to'qib chiqarilmaydi, ustunchalar orasidan to'qib chiqariladi mana. Mana bu joyda birinchi ustunchamiz bor. Mana shu birinchi ustunchamiz orasidan kruchogimizni o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va qabariq ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Bu qabariq ustuncha deyiladi. Bitta nakit, endi keyingisi yassi ustuncha bo'ladi. Kruchogimizni biz endi to'qimamizning orqa tomonidan ikkinchi ustunchamiz orasidan o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va bu ustunchamiz to'qib olinadi oxirigacha. Bu yassi ustuncha bo'ladi. Qabarg ustunchamiz to'qmamizning old tomonidan to'qib chiqariladi mana. To'qmamizning old tomonidan keyingi ustunchamiz orasidan kruchogimizni o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va bu ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingisi yassi ustuncha bo'ladi. Endi to'qmamizning orqa tomonidan mana keyingi ustunchamiz orasidan o'tkazib, ipini tortib chiqaramiz va bu yassi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingisi yana qabarg ustuncha bo'ladi. To'qimamizning old tomonidan to'qib chiqariladi. Keyingisi esa yassi ustuncha. Bu to'qimamizning orqa tomonidan kruchogini o'tkazib to'qib qo'yamiz. Mana sizlar, bu qatorimizning to'qilishi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Qatorimiz oxirigacha mana shunday bitta qabarg ustuncha bilan bitta yassi ustuncha bilan mana yassi ustunchamiz to'qimamizning orqa tomonidan ustunchamiz orasidan o'tkazilib to'qiladi. Qabarg ustunchamiz esa to'qimamizning old tomonidan kruchogimizni o'tkazib, ustunchamiz orasidan o'tkazib to'qib qo'yamiz mana. Qator oxirida sizlar bilan uchrashamiz. Qator oxirida qabarg ustuncha bilan to'qib tugatiladi mana. Endi bu qatorni birlashtirish uchun mana qator boshida ikkita zanjir to'qiganmiz. Mana shu ikkinchisiga ikkinchi zanjirimiz ichiga birlashtiruvchi betlar bilan bu qatorimizni birlashtirib qo'yamiz. Yana bir bor eslatib o'taman. Ustunchalarimiz soni 71 ta. Eslaringda bo'lsa, birinchi qatorni to'qishda mana bu uch qismida bitta ustunchani qisqartirgandik. Mana shu hisobiga ustunchalarimiz soni 71 ta qolgan. Mana ikkinchi qatorni ham to'qib tugatib oldik. Endi uchinchi qatorni to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir. Bu ikkinchi qator, uchinchi qatorimiz ham xuddi ikkinchi qatordagidek to'qiladi. Mana bu qabarg ustunchalarimiz ustidan qabarg ustuncha bilan, yassi ustunchalarimiz ustidan yassi ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Demak, birinchi ustunchamiz bu qabarg ustuncha edi. To'qimamizning old tomonidan ustunchamiz orasidan kruchogni o'tkazib, birinchi ustunchamizni to'qiymiz. Keyingisi yassi ustuncha, bu to'qimamizning orqa tomonidan kruchogni o'tkazib, bu yassi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingisi qabarg ustuncha. Demak, qabarg ustuncha bilan to'qiladi. Keyingisi esa yassi ustuncha. Yassi ustunchamiz ustidan yassi ustuncha bilan to'qiymiz. Mana shu tarzda bu uchinchi qatorni ham to'qib chiqamiz. Bitta qabarg ustuncha, bitta yassi ustunchalar. Mana qator oxirida yana bitta qabarg ustunchamizni to'qiymiz. Va qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimizning ikkinchisiga birlashtiruvchi betlar bilan qatorimizni birlashtirib qo'yamiz mana. Demak, uch qator to'qib chiqdik. Endi ipimizni qirqib olsak ham bo'ladi. Mana endi biz pinetkamizning 3 qismini to'qishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana shu o'rtadagi 33 ta ustunchalarni mana ajratib oldim. Mana shu birinchi belgilab olgan joyimizdan boshlab to'qishni davom ettiramiz mana. Birinchi ustunchamiz ustidan ipni o'tkazib, bitta zanjir to'qib qo'yamiz. Bu 33 ta ustunchalarimizni biz mana bu tarzda to'qib chiqamiz. Demak,
Mana shu birinchi ustunchamiz orasidan kuruchukni o'tkazib, mana to'qimamizning faqat orqa tomonidan mana kuruchukni o'tkazib, ipimizni tortib chiqaramiz va nakitsiz ustuncha bilan to'qib qo'yamiz. Endi keyingi ustunchamiz orasidan ham mana to'qimamizning faqat orqa tomonidan kuruchukni o'tkazib olamiz, mana ustunchamiz orasidan o'tkazib İpni tortib olamiz va nakitsiz ustuncha bilan to'qib qo'yamiz. Keyingi ustunchamiz orasidan ham mana kuruchukni o'tkazib, ipni tortib chiqaramiz va nakitsiz ustuncha to'qiladi. Keyingi ustunchamiz ham mana to'qimamizning orqa tomonidan kuruchukni o'tkazib, ustunchamiz orasidan ipni tortib chiqaramiz va nakitsiz ustuncha bilan to'qib qo'yamiz. Har bitta ustunchalarimiz orasidan bu nakitsiz ustunchalar to'qib chiqariladi. To'qimamizning orqa tomonidan kuruchukni o'tkazib, keyin esa ustunchamiz orasidan o'tkazamiz bu kuruchugimizni va ipni tortib chiqaramiz. Mana shu tarzda 33 ta ustunchalarimizni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz. Va oxirgi ustunchamiz mana bu belgilab olgan joyimizdan to'qib chiqariladi mana. Bu 33-chi ustuncha bo'ladi. Demak, 33 ta nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqdik. Endi qatorni ko'tarish uchun 2 ta zanjir to'qimamizni aylantirib, bu qatorimiz mana bu tarzda to'qib chiqiladi. Demak, har bitta ustunchalarimiz orasidan bittadan ustunchalarni biz tashlab to'qib ketamiz. Demak, mana bu birinchi ustuncha bo'ldi. O'rtada bitta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan ikkinchi nakitli ustunchamizni to'qiymiz. Yana o'rtada bitta ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan uchinchi nakitli ustuncha to'qiladi. O'rtada bitta ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan 4-chi nakitli ustunchamizni to'qiymiz. O'rtada bitta ustunchamizni tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan 5-chi ustuncha. Demak, har bitta ustunchalarimiz orasidan bittadan ustunchani tashlab, bu qatorimizni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Shunda ustunchalarimiz soni 17 ta bo'ladi. Demak, mana o'rtada bitta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha. Yani ortada bitta ustunchamizni tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha. Ortada bitta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan 16-chi ustunchani to'qiymiz. O'rtada bitta ustunchani tashlab, oxirgi ustunchamiz ustidan 17-chi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Mana qatorda ustunchalarimiz soni 17 ta bo'ldi. Endi qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib olamiz. Endi bu qatorimiz ham xuddi birinchi qatordagidek to'qiladi. Demak, ustunchalarimiz orasidan to'qib chiqaramiz bu nakitsiz ustunchalar bilan. Mana mana bu birinchi ustuncha hisoblanadi. Bunisi esa ikkinchi ustuncha. Uchinchi ustunchamiz orasidan kuruchukni o'tkazib, nakitsiz ustuncha bilan to'qiymiz. Keyingi ustunchamiz mana orasidan kuruchukni o'tkazib, ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Har bitta 17 ta ustunchalarimiz orasidan nakitsiz ustunchalar bilan bu 3-chi qatorimizni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi.
küçüğünü kurup durupsalar. Tokumamızı orta tamamında ötkezip, genişe üstünçamız arasından ötkezip olup, ipini tortup, nakizi üstünçe tokuladı. Mana bu 16-chi ustuncha. Endi mana bu joyda qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimiz bor. Mana shu ikkinchi zanjirning ichidan biz 17-chi ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir to'qimamizni aylantirib, bu qatorda ham endi o'rtada bittadan ustunchalarni tashlab, ustunchalarni to'qishimiz kerak bo'ladi. Mana bu zanjirimiz ham ustunchalar hisobiga kiradi. Bu birinchi ustuncha bo'ladi. Keyingi ustunchamizni tashlab, yonidagi mana bu ustunchamiz ustidan ikkinchi ustunchamiz to'qiladi. Keyingi ustunchamizni tashlab, yana yonidagi ustunchamiz ustidan uchinchi ustunchamizni to'qiymiz. Yana o'rtada bitta ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan to'rtinchi ustuncha to'qiladi. O'rtada yana bitta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha. Mana shu tarzda to'qishimiz kerak bo'ladi. Bu qatorda ustunchalarimiz soni 9 ta bo'ladi. Keyin o'rtada bittadan ustunchalarni tashlab to'qiganimiz hisobiga bu qatorda ustunchalarimiz 9 ta qoladi. Mana o'rtada bitta ustunchani tashlab, yonidagi ustunchamiz ustidan 8-chi ustuncha va o'rtada bitta ustunchani tashlab, mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qigan zanjirimizning ichidan, ikkinchi zanjirining ichidan oxirgi 9-chi ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana bu qatorda mana ustunchalarimiz soni 9 ta qoldi. Endi to'qimamizni aylantirib, mana shu har bitta 9 ta ustunchalarimiz orasidan endi bittadan petlalarni to'qib chiqaramiz mana bu tarzda. Demak, mana keyingi mana bu ikkinchi ustunchamiz ustidan bitta petla, yonidagi uchinchi ustunchamiz ustidan ham bitta, to'rtinchi ustunchamiz ustidan, keyingi ustunchamiz ustidan ham mana shu tarzda bittadan petlalar to'qib chiqariladi. Mana 9 ta petlalar to'qib chiqarildi. Endi mana shu 9 ta petlalar ichidan biz mana shu ishchi ipimizni tortib chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. Mana 9 ta petla ichidan ipni tortib chiqarib oldik va mana shu joyga mustahkamlab qo'yamiz. Mana endi mana shu petlamizni mana bu tarzda tortib, kengaytirib, mana shu petlamiz ichidan pinetkamizni o'tkazib olamiz. Mana keyin esa ipimizni tortib mustahkamlab qo'yamiz. Endi biz hozir pinetkamizning tilchasini to'qiymiz. Buning uchun mana bu joydan biz 13 ta ustunchalarni to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana bu ipimizni qirqmaymiz. Mana bu tarzda mana bu joyga tortib kelib, keyin esa mana shu ipimizni kuchuk yordamida chiqarib olamiz. Mana bu ip juda ham tortilib ketmasin, bo'shroq qo'yamiz. To'qish jarayonida mana shu ipimizni yashirib ketamiz. Bitta zanjir to'qiladi. Demak, mana birinchi ustuncha, ikkinchi ustuncha, uchinchi ustuncha, to'rtinchi, beshinchi ustuncha, 6-chi ustuncha, 7-chi ustunchamiz mana bu o'rtasidan to'qib chiqariladi mana. 7-chi ustuncha, 8-chi ustuncha, 9-chi ustuncha,
10. 11. 12 ve oxirgi 13-chi ustunchamizni mana to'qib chiqdi mana. 13 ta ustunchalar to'qib chiqarildi. Endi qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qimamizni aylantirib bu birinchi qator hisoblanadi. Endi ikkinchi qatorni to'qiymiz. Demak, mana shu to'qigan zanjirimiz tagidan birinchi nakichisiz ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Qolgan har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan nakichisiz ustunchalar bilan to'qiladi. Ustunchalarimiz soni hozir aytib o'tganimdek 13 ta bo'lishi kerak. Qator oxirida 13-chi ustunchamizni to'qib qo'yamiz mana. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir, 3-chi qator ham xuddi mana shu tarzda to'qib boriladi. 1-chi ustunchamiz mana shu to'qigan zanjirimiz tagidan to'qib chiqariladi. Qolganlar esa har bitta ustunchalar ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Nakichisiz ustunchalar bilan to'qib boriladi. Demak, bu hozir 3-chi qator. Endi yana 7 qator to'qib chiqamizdan so'ng sizlar bilan uchrashamiz. Demak, hammasi bo'lib 10 qator nakichisiz ustunchalar bilan to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana 10 qator to'qib chiqdim. Endi oxirgi qatorni biz mana bu tarzda to'qiymiz. Oxirgi 10-chi qatorni to'qganimizdan so'ng hech qanday zanjir to'qilmaydi. Qatorni ko'tarish uchun hech qanday zanjir to'qmaymiz. Mana to'qimamizni aylantirib, o'rtada bitta ustunchamizni tashlab yonidagi ustunchamizdan boshlab biz yana nakichisiz ustunchalar bilan to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. 9 chiqdim. Endi mana bu joyda ham o'rtada bitta ustunchani tashlab, oxirgi ustunchamiz ustidan birlashtiruvchi petlar bilan birlashtirib qo'yamiz mana. Mana pinetkamizning tilchasi ham tayyor bo'ldi. Ipimizni qirqib olsak ham bo'ladi. Mana endi pinetkamizning yon tomonini to'qishni davom ettiramiz. To'qishni mana bu joydan boshlashimiz kerak bo'ladi. Demak, 3 qismini to'qishda biz mana bu yas ustunchadan boshlab to'qigandik. Endi bu tomonni to'qishda mana shu qabariq ustunchadan boshlab to'qiymiz. Faqat endi bu tomondan emas, mana bu tomondan orqa tomonga o'girib, demak, bu qabariq ustunchamiz orqa tomondan yas ustunchaga aylanadi. Demak, mana shu ustunchamizdan boshlab ustunchamiz ustidan mana kuchugimizni o'tkazib, mana shu joydan boshlab biz to'qishni boshlaymiz. Mana qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir to'qiladi. Mana shu zanjirimiz ham ustunchalar hisobiga kiradi. Bu keyingi qatorlar ham xuddi mana bu qatorlardagidek to'qiladi. Bitta qabariq, bitta yassi, bitta qabariq, bitta yassi ustunchalar bilan. Demak, mana keyingi ustunchamiz bu qabariq ustuncha ekan. Demak, qabariq ustunchamiz ustidan qabariq ustuncha bilan to'qiymiz. Keyingi yonidagi ustuncha bu yassi ustuncha. Demak, to'qimamizning orqa tomonidan kurchog'imizni o'tkazib bu yassi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Keyingisi yana qabariq ustuncha. Demak, qabariq ustuncha bilan to'qiymiz. Keyingisi esa yassi ustuncha. Mana to'qimamizning orqa tomonidan kurchog'imizni o'tkazib bu yassi ustunchamizni to'qib qo'yamiz. Demak, hozir mana bu joygacha to'qib kelamiz. Mana bu joyda qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimiz bor. Mana shu joygacha to'qib kelamiz. Keyinchisi mana shu joyning to'qilishini sizlarga ko'rsatib o'taman. Demak, bitta qabariq, bitta yassi ustunchalar bilan to'qishni davom ettiramiz. Demak, mana bu joygacha yetib keldik. Mana o'rtada qatorni ko'tarish uchun to'qigan zanjirimizni endi to'qimaymiz, tashlab ketamiz. Mana birin-ketin mana bu joyda hozir ikkita qabariq ustuncha bor. Bu tomondan qabariq ustuncha, bu tomondan esa bu ustunchalarimiz yassi ustuncha ko'rinishida bo'ladi. Demak, birin-ketin ikkita yassi ustunchalar to'qiladi. O'rtadagi to'qigan zanjirimizni biz to'qimaymiz, tashlab ketamiz. Mana bitta yassi ustuncha,
Keyin isə yana bittə yassı üstünçe toquladı. Demek, mana şu joyda hazır iki tə yassı üstünçe toqub alındı. Endi qolgan joyi har doimgidek toqib boriladi. Demek, qabarıq üstünçelerimiz üstüdən qabarıq üstünçeler bilan yassı üstünçelerimiz arasından isə yassı üstünçeler bilan toqib ketamiz. Mana demek, hamasi bo'lib bu qatorda üstünçelerimiz sonu 38'da çıkış gerek. Oxirgi 38-inchi üstünçamız bu yassı üstünçe bo'ladi. Qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir to'qimamizni aylantirib, bu qatorimiz ham xuddi mana shu tarzda to'qiladi, faqat oldingi qatordan mana bu joyda mana bu orqa tomonni to'qishda ikkita yassı üstünçe to'qigandek, bu tomonda ise ikkita qabarıq üstünçe hosil bo'ldi. Mana shu ikkita qabarıq üstünçeden bitta qabarıq üstünçe to'qiymiz. Demek, bitta üstünçe qisqartirib olamiz. Shunda bu qatorda üstünçelerimiz soni 37 ta qoladi. Demek, hozir mana shu joygacha to'qib kelasizlar, keyinisi mana shu joyda bitta üstünçeni qisqartirishni sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana bu zanjir ham üstünçeler hisobiga kiradi. Demek, bu birinchi üstünçe bo'ladi. Keyingi üstünçamız yassı üstünçe ekan. Demek, yassı üstünçe bilan to'qiymiz. Keyingisi qabarıq üstünçe. Demek, bu üstünçamızni qabarıq üstünçe bilan to'qiymiz. Keyingisi yassı üstünçe. Keyingisi ise qabarıq üstünçe. Mana demek, mana bu joyda ikkita birinchidan qabarıq üstünçeler to'qilgandi. Demek, mana shu ikkita qabarıq üstünçeden bitta qabarıq üstünçe to'qib chiqamiz. Demek, mana birinchi qabarıq üstünçamız orasidan ipni tortib, keyin esa ikkita petli ichidan chiqariladi. Oxirgacha to'qmaymiz. Yana bitta nakid, keyingi ikkinchi qabarıq üstünçamız orasidan ham ipni tortib chiqaramiz. Mana 4 ta petli bo'ldi. 2 ta petli ichidan to'qib chiqariladi, keyin esa 3 ta petli. Mana 2 ta qabarıq üstünçe bitta qabarıq üstünçeye aylandi. Demek, bitta qabarıq üstünçamız qisqartirib olindi. Qolgan üstünçeler yana har doimgidek bitta qabarıq, bitta yassı üstünçeler bilan to'qiladi. Hozir aytib o'tganimdek, endi bu qatorda üstünçelerimiz soni 37 ta qoldi. Mana qator oxirigacha to'qib keldik. Mana bu joyda mana yassı üstünçamız bor. Yaxshilab e'tibor beringlar, tashlab ketilmasin. Demek, bu 36 üstünçe bo'ladi. 37 üstünçamız mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qigan mana bu joyda ikkita zanjirimiz bor. Mana shu zanjirimizning ikkinchisining ichidan to'qib chiqariladi 37 üstünçamız. Mana shu orasida mana bu üstünçalar bor. Shunga e'tibor berib to'qib ketasizlar. Keyin esa har qatordan iloji boricha sanab turishlaring kerak bo'ladi. Demek, qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir. Bu qatorimiz ham xuddi oldingi qatordagidek yana to'qiladi. Üstünçelerimiz soni 37 ta bo'lishi kerak. Yana bir bor aytib o'taman. Mana bu birinchi üstünçe hisoblanadi. Keyingi üstünçamiz qabarıq üstünçe. Keyingisi yassı üstünçe. Qolgan joyini o'zimiz mustaqil ravishda to'qishni davom ettiramiz. Qator oxirida sizlar bilan uchrashamiz. Mana qator oxirigacha to'qib keldim. Mana bu joyda mana yassı üstünçamız var. Mana shu üstünçamız yo'qolib qolmasin, ahamiyat beringlar. Demek, mana qolib ketmasin orada. Demek, mana hozir 35-inchi üstünçamız bu qabarıq üstünçe. 36-inchi üstünçamız bu yassı üstünçe bo'ladi. To'qimamizning orqa tomonidan to'qib chiqariladi va 37-inchi üstünçamızni biz mana qatorni ko'tarish uchun to'qigan ikkita zanjirimiz bor. Mana shu zanjirimiz ichidan to'qib chiqariladi. Mana shu orada üstünçelerimiz yo'qolib qolmasligi uchun ahamiyat berib to'qinglar. Üstünçelerimiz soni 37 ta bo'lishi kerak. Demak, qatorni ko'tarish uchun ikkita zanjir. Endi bu qatorimiz ham xuddi oldingi qatorlardagidek to'qiladi. Qabarıq üstünçelerimizni qabarıq üstünçeler bilan, yassı üstünçelerimizni yassı üstünçeler bilan qator oxirigacha to'qib chiqamiz. Bu qatorning to'qilishi ham xuddi oldingi qatorlardagidek, shuning uchun o'zimiz mustaqil ravishda to'qishni davom ettiramiz.
Oxirgi sutunchamiz mana bu qatorni ko'tarish uchun to'qigan zanjirimizning ikkinchi zanjirimizning ichidan to'qib chiqariladi. Oxirgi 37-chi sutunchamiz mana. Mana endi bu petlamizni yana biroz mana bu tarzda kengaytirib, ichidan pinetkamizni o'tkazib, mana shu joyga mustahkamlab qo'yamiz. Endi mana bu orqa tomoniga yana o'girib olamiz. Mana bu ipimizni yana tortib, mana bu joygacha. Endi mana shu joydan boshlab to'qishni yana davom ettiramiz. Mana kruchogimizni mana bu burchak qismidan o'tkazib, mana shu ipimizni tortib chiqaramiz. Qattiqroq, tarangroq tortib qo'ymanglar, sal bo'shroq tortinglar. Hozir endi biz mana shu ipimizni to'qish jarayonida yana yashirib ketamiz. Bitta zanjir to'qiladi mana. Endi bitta nakitsiz ustuncha to'qiladi. Endi mana bu joyda mana qatorni ko'tarish uchun to'qigan zanjirlarimiz bor mana bu joyda, mana bu joyda, keyin esa mana bu joyda. Endi mana shu har bitta mana shu ikkita zanjirimiz tagidan biz ikkitadan nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqaramiz mana bitta. Xuddi mana shu zanjirimiz ichidan yana bitta to'qib chiqaramiz. Endi keyingi mana zanjirimiz ichidan ham ikkita ustunchalar to'qiladi. Bitta, ikkita. Keyingi mana bu zanjirimiz orasidan ham ikkita nakitsiz ustunchalarni to'qib qo'yamiz. Mana shu ipni o'tkazish uchun teshikchalar bo'ladi. Demak, endi mana bu burchak qismida biz ikkita nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqaramiz. 1 2 mana. Endi qolgan ustunchalar to'g'ri to'qib boriladi. Nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Demak, har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan nakitsiz ustunchalar bilan to'qiymiz. Mana bu joygacha. Mana shu joyda sizlar bilan uchrashamiz. Mana endi mana bu joydan burchak qismida ham biz bitta petlamiz ichidan ikkita nakitsiz ustunchalar to'qib chiqaramiz. Endi mana bu joyda ham mana qatorni ko'tarish uchun to'qilgan zanjirlarimiz bor. Mana shu zanjirlarimizning ichidan ikkitadan nakitsiz ustunchalarni to'qib chiqamiz. Keyingi mana bu ustunchamiz orasidan ham ikkita nakitsiz ustuncha. Keyingi mana bu ustunchamiz orasidan ham nakitsiz ustuncha to'qiladi. Ikkita, bittasini to'qidim. Ikkita. Mana demak, mana bu joyda ham mana uchta teshikcha hosil bo'ldi. Har bitta mana shu ustunchalarimiz orasidan ikkitadan nakitsiz ustunchalar bilan to'qidim. Endi mana bu joyda bitta nakitsiz ustuncha, keyin esa mana bu joydan birlashtiruvchi petlar bilan birlashtirib qo'yamiz. To'qimamizni aylantirib, endi yana bir qator mana shu qator oxirigacha nakitsiz ustunchalar bilan to'g'ri to'qib chiqamiz. Demak, mana har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan nakitsiz ustunchalar to'qib chiqiladi. Mana bu joylarini ham, mana bu ustunchalarimiz ustidan ham, mana shu joygacha har bitta ustunchalarimiz ustidan nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana oxirida mana bu joyga birlashtiruvchi petlar bilan birlashtirib to'qib qo'yamiz. Mana endi ipimizni qirqib olsak ham bo'ladi. Mana pinetkamiz tayyor bo'ldi. Endi bu pinetkamizning orqa tomonini bo'ylash uchun bizga mana bunday ip kerak bo'ladi. Bu ipimiz oddiy zanjirlardan iborat. Kruchok yordamida
O'zlaring uchun kerakli uzunlikda oddiy zanjir to'qib olishlaring mumkin bo'ladimi? To'qib olganlaringdan so'ng mana shu joydan, mana shu teshikchalardan o'tkazib olamiz. Mana pinetkamizning iplarini ham o'tkazib oldim. Pinetkamizning ikkinchi poyi ham tayyor bo'ldi. Boshida aytib o'tganimdek, bu pinetkamiz 1 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimizga to'g'ri keladi. Mana qadrli o'quvchilar, bugungi videomiz ham nihoyasiga yetdi. Yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr, sog' va omon bo'ling.